barchangizga assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari, kanalimizga a'zolari va kanalimizga endi obuna bo'lmoqchi bo'lib turgan aziz hurmatli aka-uka singillar, sizlar bilan har doimgidek tabiiy muloqot. Bugungi videorolikimiz xalq fikri ko'rsatuvining birinchi sonini olishga uning mavzusi O'zbekistondagi eng katta muammolar nimada? Bu savolni bilish uchun mana Payshanba tumani bozorga tashrif buyurdik. Bugun xalqdan mana shu savolga javob topishga kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya, ya'ni obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Hamda ushbu videorolikimiz keng tarqalishi uchun bir dona like, O'zbekistondagi eng katta muammolar nimada? O'z fikringizni kommentariyalarga yozib qoldirsangiz, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Ekran oldiga yaxshiroq joylashib oling, unda biz videorolikni boshlaymiz. O'zbekistondagi eng katta muammolar nimada? Svet muammo bizda. Gazlar bor, yo'llarimiz asfalt qilingan. Faqat svet har zamonda o'chadi. Har zamon nimasi? 10 minut yonsa 1 soat o'chadi. Muammo bor, bizga bor, zanjirda bozor qo'y, bozor qo'y. Na bozor qo'y kimligini bilamiz. Na chipslar, kamisa kelar, chipslar. Mayerda suv o'chadi, odamlar yiqilib mayerda. Bozor ma'muriyatining odamlari qayerda gapirib ketyapti bizga. Nimada mana sizga aytaman. Muammo aytilganini yechiladim, bitta savol. Yechilmasa ham biz shunday olib chiqyapmiz sizlar. Muammo nima? Yechib beramiz deganimiz, prosta olib chiqamiz. Muammo olib chiqilishining sababi, olib chiqilishining sababi bo'ladiki, yechilish kerak. U muammoni olib chiqqan bilan yechilmasa nima foydasi? Savol bor, O'zbekistondagi eng katta muammo nima? O'z fikringiz. Ishsizlik. Nima? Ishsizlik. Ishsizlik eng katta muammo. O'zingiz nima ish qilasiz hozir? Yo, pensiyada. Pensiyadaman. O'g'illaringiz? Besh shikoyat. Mardikorlik qilaman odamlarga. Marta ko'rdim yana topolmay qanaqa aytaveraymi? Ustoz. Sog' bo'lyapman aka. Sog' bo'l. O'zbekistonni bilmadim lekin bizdan katta qo'rqon rayon bo'yicha svet muammosi. Svet bu ancha hamma joyda bo'lgan muammo. Yo'q, endi tushunyapman. Balkim lekin bizda boshqa joylarda o'chmaganmi? Payshanbada o'chadi, qastayan. Siz yerda turasizmi yo? Men o'zim aynan shu chorrahada turaman, Payshanba shahar sentrida. Bizda yil 12 oy svet o'chishi kuzatib kelinyapti oxirgi vaqtda. Bundan oldin hokimimiz bor vaqtda o'chgan yo'q. Undan keyin o'chish boshlandi. Savdo qilasizmi yoki? Savdo qilaman, men bozorda narsa tarqataman deb pullarni teraman. Shu yo'nalishda bo'lib-bo'lib pulni terish orqali tirikchilik. Sog' bo'lasiz aka, salomat bo'lasiz. Suv muammosi. Qanday? Suv yo'qmi, oqar suvmi yoki? Oqar suv tomorqaga. Kolxozni oxirida. Suv faqat mana tomorqaga qo'yishga suv. Qolgan masalalar bo'lsa yaxshi, ha? Yo'q, qolgan masalalar nimalar ham bor, mana yoshlar ko'proq ishsiz. Qarang, O'zbekistondagi eng katta muammo nimada? Xalq fikri so'rayapti, qo'rqayotgan hech qanday anaqa joyi yo'q. Yo'q, mo'ju nima bo'ldi? O'zbekistondagi muammo shu oylik maoshlar. Sizlik kamroq, keyin shu yasvetlar bilan bog'liq muammolar bo'lsa kerak bo'lgan. Qarang, O'zbekistondagi eng katta muammo nimada? Xalq fikri so'rab chiqyapsiz. Eng katta muammo faqat asfaltda, yo'lda, mashina qimmat, boshqa muammolar boshqa. Yo'q, boshqa emas, tinch. Savdo qanday bo'lyapti savdo? Bo'lyapti, xudoga shukr. Sog' bo'linglar. Rahmat. Nima masalan bor? Nima? Shuni xalq fikrini siz so'rab chiqyapsiz, YouTube'ga bloggerimiz. Hayotda har xil muammo bo'lishi mumkin. Shu muammoni yechish uchun bittadan kechgacha harakat qilinadi, boshqa qilinadi, mehnat qilinadi. Nima deyishim mumkin? Muammoni turi ko'p. Yaxshi muammo bor. Muammo bor. Muammo turibdi. Nima deyish mumkin? YouTube'ga qo'yishga qarshimasiz, ha? Sog' bo'linglar. YouTube'ni o'chirmasinlar. Kim uchyapti bizda muammo shu? Yo'llarni rahbari, qaysidir qishloqlarni. Muammo shu. Biz bozor bo'yicha gaplashaylik. O'zbekiston bo'yicha bilmaymiz-ku. Xo'p, men bozor bo'yicha men bozor. Bozor bo'yicha svet yo'q. Svetdan qiynalamiz, tamam. Boshqa muammo? Yo'q. Shu fikringizni aytsangiz, O'zbekistondagi eng katta muammo nima? O'zbekistondagi eng katta muammo hozirgi kunda yoshlar ishsizligi. Mana o'g'lim 28ga kiradi, hech qayerda ish topolmadi o'zini. O'qigan sohasi bo'yicha ish yo'q. U yoqqa bu yoqqa bordi, sarson sargardon. Hozir Toshkentda kimdadir magazinda yordam berib ish qilyapti. Kollejda bitirgan diplomlar sandiqda turibdi. Faqat shu yerda o'ylaysiz muammo O'zbekistonda. Undan boshqa muammolar ko'p endi, muammo ko'p. Uni qaysi biri? Fikringiz shu bo'lmasa, to'g'rimi? O'zimning fikrim hozir asosan yoshlar istidi. Hamma yo'qchilik, urush, mojaro, janjal, oilaviy kelishmovchiliklar asosan moliyaviy mablag'ga yetadi. Ishlagan odamda moliyaviy imkoniyatlar zo'r bo'ladi. Pul bo'ladi qo'lida. Ishlamagan odamda pul qayda bo'ladi? Ana shunda bo'ladi. Mana do'stlar, videorolikimiz yakuniga ham yetib qoldi. O'ylaymanki, ushbu videorolikimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Sizlar ham do'stlar, kommentariyada O'zbekistondagi eng katta muammo nimada?
ushbu savolni kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirsangiz, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Albatta, keyingi videoroliklarimiz qanday mavzuda bo'lishini istaysiz, kommentariyada yozib qoldiring. Hamda ushbu videorolikimiz keng tarqalishi uchun bir dona like va podelitsiya qilib o'zingiz 4-5 ta og'ayni do'stlaringizga ushbu videorolikimizni tarqatib yuborsangiz, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha, hali salomat bo'ling. O'zingizni asrang, siz bizga keraksiz. Sog' bo'ling.